Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ala habibina rasulillah, ve ala alihi ve ashabihi ve men vala, amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve barakatuh, aziz kadırdallar, hürmetli atahallar, onahallar, kadırlı vatandaş, yurttaş, zamandaş biraderler. Bugün Mekke-i Mukarrama'dan siz azizler bilen nöbetteki didarlaşuğumuzunu başlayımız. Bazı mülahazalar yüzəsidən siz qadırdallarıya ortaqlaşışım kerek bugən, yetkadışım kerek bugən dolzart məsələ sıfatı da bir mavzunu kotarmaqçı mən. Allah Subhanahu ve Teala Məkkəyi Mükərrəməgə, Mədinəyi Münəvvərəgə özünün Habibi sallallahu aleyhi ve sellemni layiq gördü, şu cayda uzatka tavallud nasib qildi. Risalat mana shu joyda nozil bo'ldi va bu joyning tabarruk ekanligida Alloh subhanahu va taolo tomonidan Ibrohim alayhi salatu vasallamning so'rovlari bilan Makka mukarramada haram e'lon qilinganligi, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning so'rovlari bilan Madina munavvara haram ekanligi tortishilmaydigan masala. Butun islom ummatining qalbi oqib turadigan, İslam ümmeti dünyanın kaysi kıtasıda buluşudan kat'i nazar şu joyga bir borsam, bir hannanı mannan üstüllerini kucaklasam, Kabe-i Muazzamını tavaf kısam deydi. Ve bu joyga kelişlikni ibadet safari sıfatıda ko'radi. Allah subhanahu wa ta'ala bunu ibadet safari sıfatıda kabul kılışligini elan kıyan. Başka safarlardan ko'ra bu safarının muqaddas ekanligi, tabarruk ekanligi ittifoq bütün ulamolar bunu ta'kidlaydi. Lekin bu masalani suiiste'mol qilish darajasiga ko'tarilayotgan odamlar ichida har turli bid'at xurofotlarni o'ylab chiqayotgan, odamlarni noqulay vaziyatga solib qo'yayotgan narsalar ham bor. Bularni isloh qilish, bularni to'g'risi nima ekanligini aytish har doim buni bilganlarning zimmasidagi vazifa. Allah subhanahu va taolo bizlarni mana shunaqangi munkar narsani ko'rganimizda xalqimizni ogohlantirish shijoatini doim bizga nasib qilsin. Hammalarimizni buni to'g'ri qabul qilishligimizni ham Alloh taolo tavfiq bersin. Hozir umra ziyorati odam ko'p, juda ham ya'ni Makkadagi holat ajoyib. Bizni bahorga o'xshaydi. Darrov osmon bulut bo'lib qoladi, birdan yomg'ir yog'yapti, birdan quyosh chiqib ketyapti. Ajoyib. Ibodatlarga bemalol, odam charchamaydi, sharoit ajoyib, yaxshi. Bu joyga kelyotgan yoshi keksa otaxonlarimiz bor, onaxonlarimiz bor. Oldilarda yoshroq yordamchilari bo'lsa, inshaalloh qiyinchiligi yo'q. Lekin o'zlari bo'lib qolsa, ba'zi kuch-quvvatlari kamroq bo'lsa qiynalib qolayotganlari ham sir emas. Shuning uchun birinchi mulohaza, birodarlar, keksayib qolgan ota-onalarimizni o'zlarini yubormaylik. Imkoniyat bo'ldimi, ochilyaptimi sharoit, harakatingizni qiling, umra sunnat amal, to'g'ri. Lekin shularni bir xursand qilaman desangiz, yo bir o'g'illaridan, yo jiyanlardan kimnidir qo'shish kerak. Ozgina farq qiladi narxida, to'g'ri. Lekin ularni buttagi qiladigan ibodatlariga ular nima bo'ladi? Ko'mak bo'ladi, tirgak bo'ladi, yollarda yurishadi. Shuning uchun birinchi mana shu muammoni o'ylab ko'rish kerak. Ota-onalaringizni yuboryapsiz, Alloh ajringizni bersin. Sizga o'xshagan qizlar, sizga o'xshagan o'g'illar bor bo'lsin. Otasini duosini olyapti, onasiga syurpriz qilyapti, bilet sovg'a qilyapti. Barakalloh. Lekin shuni orasida albatta buni ham o'ylash kerak. Kelgan bu ota-onalarimiz, onaxonlarimizni iloji boricha 50 boshlar bu yoqda harakat qilishadi-da, lekin Makka-i Mukarramada yoki Madina-i Munavvarada odam ko'p bo'lganligi uchun hamma o'zi bilan o'zi bo'lib qoladi. Shuning uchun shunaqa masalalarda yoshi keksaroq ota-onalarimizni, onaxonlarimizni yonlarida baquvvatroq yo jiyan yo o'g'il bo'lsin. Mana shu narsaga bir mulohaza bildiray dedim. Ko'pchilik jo'natib yuboradi-da, bo'ldi. Ketdik, qaytib keladi deb o'ylaydi. To'g'ri. Ko'pchilik kelib ham ketyapti-da, lekin qiyinchilikka uchrab qilgan ibodatidan bir haz ola olmasdan ketayotganlar ham bo'lib turibdi. Undan tashqari eng katta mushkilot umra safarini qilib borganda bo'lyapti. Qali ham odamlar
ibodatning asl maqsadi, mohiyati nimadan iborat ekanligini tushunib yetmayapti. Odamlar umraga kelishdan oldin qaytib kelgandan keyin qanday qilib to'y qilaman, qanday qilib odamlarga buni e'lon qilaman degan tashvishni qilib yuribdi hozir ham. Bu tashvish birodarlar, ibodatning samimiyatiga ko'lanka tushirib qo'yadi. Siz Alloh subhanahu va taolo uchun qilgan ibodatingizni hamma joyga borib e'lon qilishligingiz to'g'ri emas. Shar'iy asos bo'yicha aytayapman buni. Ba'zi odamlar umraga qilingan safardan ko'ra uyga borgandagi qiladigan xarajatni ko'pligini aytib tashvish qilishyapti. 500 ta odam kelsa, 1000 ta odam kelsa, hammasiga nimadir berish kerak. Uni narxini hisoblasa, umra masalan hozir bir kishiga 1,5 ming, 2 ming dollar atrofida bo'lsa, uyga kelgan odamlarga kamida 5 ming pul sarflash kerak. Bu masalada do'stlar, bu umradan qaytib borgan odamlarni mana shu narsaga majburlayotgan mahalla bosqinini ham to'xtatishimiz kerak. Mahalla raislari, imom domlalarimiz, mahalladagi aktiv oqsoqollar umradan kelgan odamni bezovta qilib, ularni hammasini uyga bostirib borib, mana shunaqa har xil dabdaba asaslarga yo'l qo'ymaslik kerak. Mana bitta videoni tarqatishyapti, videoni qaranglar. Mana video. Bu videoda xullas umradan bir onaxon qaytib kelganlar. Qaytib kelganlar. Oyog'ini tagiga mahalla odamlari chiqib, yosh bolalarni yotqizib qo'yishgan, bosib o'tyaptilar. Nima degan ekan bu? Qayerda bor ekan bunaqa narsa? Inson qilgan ibodatini Alloh qabul qildimi yo'qmi degan tashvish qalbida bo'lsa, keyin qabul bo'lganligiga ishora deydi ulamolar. Sizning qalbingizda shu ibodat qabul bo'ldimikin, yo'qmikin degan tashvish bo'lsa, demak ibodatingizni qabul bo'lish ehtimoli bor. Yo, ibodatda hammaga ko'z qilib, ibodatingizni hammaga namoyish qilib, hamma mendan duo olish kerakdek o'zingizni tutib, hamma yo'qqa hoji deb chaqirmasa, janjal qilib, bunaqa qiladigan bo'lsangiz, demak nima bo'ladi? Ibodatingizni qabul bo'lmaganligiga dalil shu. Dalil shu. Alloh subhanahu va taolo bir bandasini yaxshi ko'rsa, o'zining ayblari bilan mashg'ul qilib qo'yadi. Alloh subhanahu va taolo bir bandasini ursa, boshqalarni aybi bilan mashg'ul qilib qo'yadi. Ulamolarga sakraydigan qilib qo'yadi. O'zi bir ya'ni jamiyatda muvaffaqiyatga erishmagan, muvaffaqiyatga erishganlarni orqasidan gapiradigan xorlikka tushirib qo'yadi. Shuning uchun biz islom e'tiqodiga ko'ra qilgan amallarimizni tashvishini o'zimiz qilishimiz kerak, o'zimiz. Nima bo'larkin bu amallarim? Nima qabul bo'larmikin? Alloh taolo buni ertaga mendan so'rab qolmasmikin degan tashvish bo'lish kerak. Agar o'sha tashvish bo'lsa, unda eyvalloh. Eng yaxshi natija shunda bo'ladi. Shuni aytib qo'yay dedim. Siz azizlar bilan suhbatlash anaqasiga kirdik. Endi do'stlar, yana ba'zi mulohazalar bor. Makka mukarrama, Madina munavvarani afzaliyati to'g'risida ulamolarda ixtilof bor. Makka mukarramaning afzal ekanligini aytgan ulamolar bor. Madina munavvara afzal degan Maliki mazhabi ulamolari bor. Har turli ixtiloflar bor. Lekin bu ikkala diyorning boshqa diyorlardan ko'ra afzal ekanligida ijmo bor. Ikkala diyor afzal diyorlardan. Bu joyga kelganda ko'proq ibodatda g'amida bo'lish kerak. Uzoqdan kelgan odamga eng ma'qul ibodat tavof. Tavof bilan shug'ullanish kerak. Keyin turlar bor. Masalan, hozir Jabali Nurga, Nur tog'iga borish bor. Savr g'origa borish bor. Arafat, Jamarot, o'sha joylarni ko'rib aylanib kelish bor. Bular endi sayohat. Masalan, Nur tog'iga bordi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ilk vahiy nozil bo'lgan Xiro tog'iga bordi desa, unda bir ajr rivoyatlarda yo'q. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning
o'sha Xiro g'orida Iqro nozil bo'lgandan keyin Makkani fath qilganlaridan keyin ham biror marta o'sha Xiroga chiqqanlari to'g'risida rivoyat yo'q. Targ'ib ham yo'q. Xiroga chiqinglar, g'orni ko'ringlar yo'q. Tarixiy bir makon o'laroq ziyorat qilishlikni, ko'rishni, borishni muammosi yo'qdir. Lekin yoshlarimizdan tashqari keksalarimizni qiynab u joyga olib chiqish biroz mashaqqat tug'diradi. Buni tushuntirish kerak. Savur g'ori ham shu. Endi Arafatni ko'rish, jamolatga borish, Muzdalafalarni borib ko'rishlikni nimasi foydasi bor desa, hajga kelgan paytingizda o'sha joylarni, palatkalarni turadigan makonlarni, maqomlarni ko'rishingiz mumkin. Arafat to'g'risidagi rivoyatlar bor, ularni o'rganishingiz mumkin. Arafatga tegishli hadislar bor, ularni bilish mumkin. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Arafatda turib odamlarga xutbatul vadoni qilganlar. O'shalarni ko'rish, vado xutbasi to'g'risida balki ma'lumotlarni olish mumkindir. Lekin keraksiz o'rinlarda inson boshqa ibodatlardan mahrum bo'lish evaziga keraksiz narsalarga mashg'ul bo'lmasligi kerak. Shularni aytaylik dedik. Alloh o'zi xayrli, barakotli qilsin. Undan tashqari esinglarda bo'lsa, ko'p o'rinlarda biz ta'kidlayapmiz, takrorlayapmiz. Islom ummatini Qur'on va sunnatdan o'zidan o'zi olib ketaveradigan, o'zidan o'zi olib ketaveradigan tarixda jamoa bo'lmagan. Illa bo'lgan bo'lsa, hammasi adashgan jamoa bo'lgan. Ya'ni Qur'ondan o'zim olaveraman deb xavorij paydo bo'lgan, sunnatni biz o'zimiz to'qiymiz deb shiyalar paydo bo'lgan, Qur'onni biz tushungandek tushunaveramiz deb mutazilalar paydo bo'lgan. Ahli sunna val jamoa Qur'onni salaf qanday tushungan bo'lsa, shunday tushunamiz deb muxolif jamoalarga, bid'at jamoalarga yaxshi raddiyani bergan. Bugunga qadar bu ahli sunna val jamoa fiqhiy mazhab o'laroq 4 ta mazhab bilan kelyapti. Aqida mazhabi o'laroq 2 ta mazhab bilan davom etib kelyapti. Bularning qarshisida turib bera olgan tarixda hech kim yo'q. Tura olgani yo'q. Bugun ham shunaqangi jamoatlar paydo bo'lyapti. Ular jamoat ham demaymiz. Avvalgilarda biroz nomus bo'lardi. Avvalgilarda biroz ilmiy nomus bo'lardi. Mu'tazilalar ilmni qattiq o'rganardi. Lekin xavorijlar ham ilmni da'vo qilardi, Qur'onni da'vo qilardi. Lekin bugungilarda unaqangi ilmiy nomus ham yo'q. E'tibor bergan bo'lsanglar, odamlarda intrigaga qiziqish bor. Aytilayotgan ilmiy xususiyatlarni, ilmiy matn haqidagi mavzularni, usulga aloqador mavzularni odamlar ko'p ko'rmaydi. Nimaga tushunmaydi? O'zi zotan uni tushunishga majbur emas. Odamlar islomda o'zlariga yetib kelgan ma'lumotga amal qilishsa, shu so'raladi. Talab shu. Lekin intriga qilsa, zotan maydonda turgan, ilmni tarqatib turgan odamlarni bitta yarimta o'zi tushunib olgan xatosini montaj qilib qo'yib turib tarqatsa, uni yuzi bijir-bijir bo'ladimi? O'zi aslida keylardan bo'ladimi? Kim bulishdan qat'iy nazar, o'zi asli tezakdan paydo bo'lgan jakuy bo'ladimi? Shuni ko'rgiz kelaveradi. Mana shu fitna birodarlar. Mana shu imtihon shu. Musa alayhissalotu vassalom shaytonning 3 ta savoliga javob beraman deganlar. 2-tasiga javob berganlar, 3-uncisini eshitmang degan Alloh taolo. Eshitmang qalbingizga shubha soladi degan. Payg'ambarlarning qalbiga shubha tushmaydi-da, lekin eshitmaslik kerakligini aytayapti. Fitna bu, imtihon. İmtihan. Bularning deyarli, ya'ni birortasida ilmiy salohiyat yo'q. Bir gapini boshidan boshlab oxiriga yetkazib bera oladigan aqliy salohiyat yo'q, malaka yo'q. Yuzma-yuz ko'rishib, bitta stolda o'tirib, madaniy jonli muloqotni yoqib qo'yib gaplashadigan duh yo'q. Bekinib olib, bitta jumlani kesib, ikkinchi jumlani unga ulab, mana ko'rdinglarmi deb tarqatish bor. Shuni tarqatib yurdi odamlar. Barchalarning xabaringlar bor. Abraham Moshe degan, o'zini Abraham Mosheligini tan olgan yahudiylarning bir eshagi bor.
yüzü bıcır bıcır, özünün dedesi hakkında mende malumat var. Onu dedesi, tağası menge bir günü keldi uyumge. Ben kuruş almadım, keyin köçede bir cahide kuruşup kaldık. Çıqatay'dan ötken Çimboy'da kuruşup kaldık. Tağası bile. Aşı Abraham Moşe'ni tağası. Ben tağası men deyipti. Onge neç madde ettim deyipti. Onu kimliğin cüde yakşı bilemez deyipti. Onu dedesi deyipti, Alkaş. Üylenemem diyordu, hatınını zorlap koyamam deyken için kaçıp gitti Abraham Moşe deyipti. Tağası eti yaptı menge şunu. Şuna hangi balalar? Abraham Moşe'nin kılıp geliyetken intrigelerini diğerli berçesi ateistler ki bilen bir kıl. Ateistler Müslümanlarını, İslam'ı hata diyen mesele bilen provokasyon kıladı. Aldan geller, işan geller, uşangi irgeşi yürgeller, kalbige şüphe tuşadı. Rasvayı raddi balabı yürü uğradı. Ular ipil olmasa, mesela Miraziz Bazarov, Özbek milletini meeting için köçeye çıkarışını ipl almasa Abraham Moşe'ni fas deyişi yaptı. Orkasından onu yugurtırışı yaptı. Şimdi bunu ne yaptı? Davay çıkış gereği köçeye deyipti. Davay çıkış gereği köçeye deyip bu hareket kılı yaptı. Miraziz Bazarov kimliğini bilesiler. Halkını köçeye çıkar almadı. Şimdi Abraham Moşe'ye hareket kıldı. O onu yapıya işongan bazı sadde beçaralar köçeye çıktı. Bazıları 15 sutkadan oturup çıktı ki. Ben neştesini barıp uşa günü yiyem. Toktatken ben, kaytarken ben. Bu yok adam. Yok. Şu böyle menge taşıdı. Demek ki köp halk Abrar Muhtar Ali'ni iş diyepti mi? Ha. Demek şunge taşlasak tanilemiz. Degen hareketi var. Bunlar da uzunu aslıdır. Yani Müslümanlarga manfaatli yarım çizik manfaati yok. Lekin çünkü okşagan işlerini kıp yürüşüptü. Ve ne degen idi? Abrar, Özbekistan'dan Lubuca'ya çık, ben sen bilen konuşamam degen idi. Degen miydi? Degen idi. Dubai'ye çıktım. Dubai'de çakırdım, 15 gün şotta ben kel dedim. Ama bu kaldı. Yok alıp kaldı. Uşa haliye, bularına uşa rüculat degen sıfatı yokluğu için yüz yok. Yüz yok, bıcır bıcır. Bu gaplarını Luboy'ini gapıra uğradı. Çünkü köçeye çıkan izi robot özden kese kura tanıyamaya kalas. Uşak bu tüketi uğradı. Yani bunların sıfatı şeytanın sıfatı yok şeydi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şeytanın sıfatını eytedi. Sizler şeytanını kura almayısılar, o sizlerini kurup duradı deydi. Bunlar hem şuna ki. Bunlar bizi haklıgan cöyde kura alıydı. Ben hemen hadır Mekke'de ben. Mebhasıl cin mahallesde ben. Mabhasul cin. Bu Aciyat bilen Aziziye köçesinin ortasında. Mabhasul cin degen joyda Funduk'un namı, Funduk hotel, mehmanhananın namı Bereketu Burhan. Şunda lokatsiya qidira degen joyga yozasan, o Abraham Moşe. Bereketu Burhan desen, şunda çıkadı. Taksiga oturasan, kelsen ben taksinin pulunu ben berib olaman. Makkada oturup mu? Ben bilgen ihtimalge kure Hamza bilen birge kege Mekke'de yurttuk hazır. Eğer bu gap rast bu se. Mekke'de turup mu? 10 gün senge muhlet digem ben, kel digem ben. Mene keldim. Şimdi tilige cevap bir almaydı mı? Bir almaydı. Kele almaydı. Aldığından gapır yapmam mı? Şimdi bu bazı avvalgi gapları da özüden bir hadis okuptur, bana bir hadisi işitken misiler deyip hadisini okuyken de onaka hadis yok dedi mi? Demek ki o cahaya tohtamayken, başka cahaya ötüp gitken, bunlar uşuna kengi özüge iline degen cahayı özünü alıp, bol yapıp gete uğradı, büyüğdegi, asıl yep koygen cahaylarını taşıp gete uğradı. Demek ki şuna kılışadı. Demek ki şuna akılışladı. Çünkü bunların vazifesi şu. Vazifedar adamlar bunlar. Vazifedar adamlar. Vazifedar bu geldiği için onlar hohlegenli yapıra uğradı. Yani bunlara hiç kim anaka kalamazlık gerek. Değil mi? Hohlegen yapını yapıra uğruş gerek bunlar özüce. Şuna kabul edin mi? Ya ona kadar dünya yok. Barakatı Burhan hotelde turup ben. Aklın yetse kel.
u montaj qilib ana u illa ayyatba'ani illa ayyatba'ani degan hadisni ko'rsatibsan odamlarga. Utta illa ay yattabi'ani. Mana aytgan hadisni boshqa rivoyati bor. İlla men ittiba'i deganlar. Menga ergashgan. U boshqa rivoyat u. Ittaba'dan olingan boshqa mastar u. Buni sen illa ay yatba'ani degansan. Menga keltir, keltir. Yatba'anini keltir. Wasi'ahu degansan. Uni odamlarning ko'zini ham g'alat qilasam-da, Sa'd Muxtorga o'xshagan onasi oq qilgan odamlar u ko'tarib yuraveradi uni. Zotan sallar o'sha du'atun ala abwabi jahannam sallar. Ila abwabi jahannamning birortasi matnan to'g'ri hisoblanmaydi. Ila ma'nosi yo'q o'tdi. Ila bo'lishi mumkin emas. Buxoriyda keltiryapsan, u Buxoriydagi matnni birortasida qabul qilmaydi ulamolar. İla yazılsa ala okuladı. Berrarta ulamanı ila abuabi cehennem degeni yok. Metinde zaptıl metin degen fen var. O fenini okup oryan geninden keyin tüşünesen onu. Sen indi o şey ila abuabi cehennemli goya ki uzunca mene metin taptım diyepsen de Google'dan kıdırı başka cahide. Lekin sen aldın ki İlla ay yetba'ani degeninge kiltir. Kayır da var. Yetba'ani. Katta var. Lau anna musakana hayye. Musakana. Musakana katta var. Kursat onu sen. Şimdi şunu montaj deyindi. Arkalardaki montajla var. Rahmetullah Karakege bir türlü tuhmetlerini, bohtallarını kıptı. Yüz mü yüz kelse anı kollab koyadı. Uzoqdan turib turib qilaveradi nimaga ateistlar shu ishni qilib yurgandi-yu. Ular eplolmadi, endi bu qilish kerak. Davom etlaring. Hamza. Hamzani avval kelishingda. Mana bugun mana shu yerdaman. Hozir shomgacha shu yerdaman. Shomdan keyin haramga boraman. Xohlasang haramda ham ko'rishaman san bilan. Aqling yetadimi? Sen aytgan gaplaringga qachon javob berasan? Javob beradigan o'rin kelganda boshqa mavzuga sakrayapsan. Nimaga? Erkak emassan. Erkek emassan. Sen borib dadanga o'sha keliniga zo'rlik qiladigan dadanga nasihat qil. Nima qilasan ulamolarga sakrab? Abraham Moshi, senga aytayapman. Seni rasmiyni ko'rsatdi menga, men ko'rsatdim tog'anga, ha dedi, toppa to'g'ri dedi. Mana shu o'sha bola dedi. Sen bilan birga o'qigan bolalar ham bu to'chni shu bola dedi. Seni kimligingni zotan biladi hamma. Çık yaplaşamayın. Bana çıktım. Mekke'de ben. Korkma Mekke'de kalta yemeysen. Haramda bravo vurmayız biz. Kel bana oturamız. Sanki hem imkan veremen. Canlıyını yokamız. Bu oldu. Başarayını korsatmayız. Ne demek ya? Senin başarayını koruşken adamlarının kongunu aynı şeye hacatı yok. Sen yokuşakken başaralarını korumayan yiyen makul. Bu oldu. Avazını hemen tanıydı. O şey Abraham Moşe'nin avazı ikerliğini biledi hemen. Oturamız. Buhari'ni ko'tara olib kel. Sahih Buhari'ni. İlacı bo'lsa İbn Hajar'ni sharhini olib kel. Qo'yamiz, senga bir betni beraman, bir betda. 50 ta xato qilmasang, men otimni boshqa qo'yaman. Sen o'qishni bilmaysan. Ha, majalasatil ulamada xato qilgan ekanman. Ha, yoddan aytayotganda xato qilaman, to'g'ri. O xatolarimni to'g'ri qabul qilaman. Lekin majalisa bilan mujalasaning deyarli farqi yo'q. Keyin u hadis emas u. Hikmat so'zlaridan payg'ambar alayhi salatu vasallamdan deyilsa-da Luqmon hakimning o'g'liga qilgan nasihati u. Mana bittasi yozyapti mana edi. Sojida Jabborova, O'zbekistonga qachon kelasiz? Sherali Komilov kelgan kuningiz bitta video qo'ymoqchi, shuni kutyapmiz. Sojida Jabborova. Uni kutib o'tirmang. Siz borib o'sha sho'r qo'ziga erga teging. Erga teging o'shanga. O'sha bilan birga mabodo eringiz bo'lsa ayting eringizga dayus ekansan. Chunki men ikkita erkakni o'rtasida, ya'ni ikkita erkak deb adashtimda, abror erkak bilan
Jaku tezakni ortasiga tushyapman. Shuni sen bilib turib indamayapsan desangiz, eringizga shunaqa deb qo'ying. Yana qaytib aytayapman. Jaku tezakni kim tarafını olsa, kim o'shani gapiga ishonsa, o'shani menga elchilik qiladigan bo'lsa, birinchi vazifalar onaylarni Jakuga beringlar. Nikohlab beringlar. U nikohsiz ham olaveradi lekin. Xotininglar bo'lsa, singlinglar bo'lsa beringlar. Nimaga? Quda bo'lib olasizlar. Quda bo'lganinglardan keyin oson bo'ladi. Ha desa, ana Sojidani qudasi bu. O'shanga tarafini olyapti deydi. Sutaklar. Sallarni gaping bilan boramanmi men? Men o'zim boraman, o'zimning vatanim bu. Men boraman-da, o'sha aytgan narsasini dalili yo'qligini isbotlab ham beraman-da, keyin chiqib bittang uzr ham so'ramaysan. Nimaga sallar o'zi shunaqangi ya'ni haromni istagan odam sallar, haromxo'r odam sallar. O'sha jakuyni atrofidagi turgan odamlarni ursa qator hammasini aytayapman. Kim tarafını olayotgan bo'lsa, kim o'shani gapini to'g'ri deyotgan bo'lsa, 100% javob beraman, haromxo'r hammasi. Aqli yesa kesin, so'rab olsin menda. So'rab ola olmaydi. Nimaga? Men borishim kerakmi? Bari yana bitta so'rayapti. Yana. Ota nima buni? Shay-i ma'ruf yuzarsif. Shay-i ma'ruf yuzarsif. Chesni ayting, nega kela olmayapsiz? Chesni ayting, nimaga onangizni sheraliga bera olmayapsiz? Bering, keyin aytaman sizga. Onangizni nikohlab bering. Ma'ruf yuzarsif. Onangizni zotan u sherali deb, sherali degan ismlarga ko'piga isnod keltirib yordim-da, tezakka bering onangizni. Nimaga bera olmayapsiz onangizni? Nimaga? Nimaga o'zingiz turmushga chiqib ola olmayapsiz? Yuzarsif. Shunaqa ham erkak emasmisiz? Turmushga chiqib ola olmaysizmi? Provokatsiya bunaqa bo'ladi. Aqling bormi? Yetadimi? Sirtaklar. Men ularni aytgan yo'li bilan yurganimda bu yo'lda bo'lmas edim. Sallarning yo'lingda bo'lardim. Sallarning yo'lingda bo'lmaganim uchun men shu yerda turibman. Nimaga kela olmayapsizmish? Chesna gapiringmish. Nimaga onangni nikohla olmayapsan sho'r qo'ziga, tezakka? Xohlagan paytim boraman O'zbekistonga. Xohlagan paytim. Tushundingmi? Xo'p, yana qaytib aytamiz. Bizga illa ayyatba'ani degan gapinga javob ber. Yatba'ani ayindan keyin alif aytyapsan. Vasi'ahu deyapsan. Menga hadisda vasi'ahuni ko'rsat. Boshqa tomonga sakrama u. Ila degan matn bir joyda kelgan bo'lishi mumkin, mumkin emas aslida. Ila ma'nosi mumkin emas. Ila ma'nosi jahannamgacha bo'lib qoladi. Ila lil intihoil g'oyati. Ila g'oyaning intihosi uchun keladi. U joyda ala abuabi jahannam. Jahannam eshiklari ustida, oldida o'tirgan da'vatchilar degan ma'nosi bor. Ila ma'nosini mutlaqo berib bo'lmaydi. Zobtul matn degan fahm bor, o'qimagansan, uni hozir eshitding. Zobtul matnga ko'ra uni xatoyini hadis ilmi ulamolari ko'rib turibdi, bilib turibdi uni. Endi senga oddiy bizga muxolif bo'lgan o'shanaqangi o'zingga o'xshagan ya'ni tezaklar, o'zingga o'xshagan Miraziz Bozorovni turmush o'rtoqlari bizga dushman u. O'shalar ko'rib ha mana deydi. Sa'd Muxtor qo'yib qo'yibdi. O'l Sa'd Muxtor, o'l. Shu kuningdan. Yani albatta duo qilaman, iymon bilan o'l iloyo. O'lganingda. Men aytib qo'ydim-a birodarlar, menga Jakuyni taklif qilmanglar. Men o'zim bilaman uni nima qilish kerakligini. Aytganman men, uchayotgan shamga puflanmaydi. Cho'chqa bilan kurash tushmaymiz biz. Biz haqimizda aytgan gapiga dalil keltiradi. Uzr deydi, keltira olmagani uchun tavba qiladi, keyin bizdan bo'ladigan jazoga rozi bo'ladi, keyin o'zini yo'liga tashab ketaveraveramiz. Ungacha biz uni cho'chqa deb, uni biz tezak deb, o'chayotgan sham deb qaraymiz.
kim təklif qılayotgan bolsa, avval təklifini sizlərge aytamız biz. Onaylarını beriler. Kim uşanı təklif qılayotgan bolsa, onasını unga turmuşga bermoqchi bo'lgan odam. Qabul qilsanglar, qani aytinglar. Qilinglar. Bo'lmasa, bo'lmasa. Bunaqangi intrigalarga biz o'ynamaymiz. Hop, Abraham Moshi, qachongacha kutay? Qachongacha kutay? Sen mantaj kılıp kesip yüzme yüz gidip yaplaş almayı yapsan mı? Mahkeme de yapsan. Kolunu kesemem de gen. Kesedim mi de yapsan. Bana kol. Eğer beni kim midir? Beni hakaret kımestan turup assalamu aleykum de gen bulsa. Ben ve aleykum assalam ve rahmetullah demestan turup falan deyip hakaret kıgen bulsa. Bana kol kesemem. İspatla kesemem. Ve sen bunu ispatla almasan seni kolini kesemiz. Karşılıklı değil bu iş. Çünkü tuhmat kıyganın için senem koliyini koyuşun gereği de. Barmağını koyuşun gereği sen hiç yok. Aklın yeterdi mi? Onun için kedişin gerek. Neme kel alma yapsan? Kel almıyorsan çünkü. Çünkü kel almıyorsan. Sen de ona kenge erkeklik sıfatı kamegen. Hop. Dostlar az gene soru cevap. Ham kılışımız mümkün. Hop. Telegramı yok mu gene kalmaz mı? Yine aytamiz, o'shunaqangi montajlarni ko'rib maza qiladiganlar bo'lsa, bemalol. O'lmaslikka harakat qilinglar. O'shunaqangi montajlarni ko'tarib, sho'r qo'zining tarafini olib, jakuy tezakni yonida turib, mana bunaqangi Abraham Moshilarni qo'llab-quvvatlayotganlar, sizlarga bitta maslahat, o'lmanglar. Chunki o'lsanglar yomon bo'ladi sizlarga. Bu tuhmatlar so'raladi, har bittasi bitta-bittadan. O'tda qochib keta olmaysizlar. O joyda yuzinglarni bijir-bijir qilishi iloji yo'q. İlacı yo'q. Jakuyni Galuboylarning gruppasidan ekanligini ilmiy asosda isbotlab qo'ydim. Detallari bilan ko'rsatdim. Dalil bunaqa bo'ladi. Dalil qanaqa bo'ladi? Men hozir videosini qo'yaman sizlarga. Balki Instagramga qo'yishdi. Dalil keltirish qanaqa bo'ladi? Kim bilan do'st, kim bilan aloqada ekanligini qanaqa bo'ladi dalil? Jakuyni Galuboylar komandasida ekanligi, Galuboylarning admini bilan oshqatiq ekanligini isbotlab qo'ydik. Lekin biz haqimizda aytayotgan gapini yarmiga dalil yo'q, men aytayapman. Bitta emas, yarmiga dalil yo'q. Hozir yangi mavzularni ko'tarib yuribdi. Imbrain masalasida Nozim degan bitta sharlatan bor. Toshkentda qarzi qolmagan odam yo'q, hammadan qarz. Uni bunga, buni unga kiydirib, haromdan parhez qilmay nima ish bo'lsa qilgan. Hozir o'sha o'z mashinaqalar Jakuyga chiqib, Jakuy bilan aloqada hozir. U Nozim. Qisir. Endi farzand ko'rmagan odamlar buni o'zingizlarga olmanglar. Nozimni aynan o'ziga aytayapman. Voy Nozim, qisir. O'sha mahramlaringni ber Jakuyga. Mahramlaringni turmushga ber. Oson bo'ladi, quda bo'lasan. Boja bo'lasan hech yo'q. Keyin ha deydi odamlar aytadiki, ha bu Nozim deydi bechara qarindoshida buni o'shanga tarafini olyapti deydi. Hozir zapadlo, o'zi abijinni bo'lgansan sen. Kutib tur. Sen hali surprizlarni kutib tur. Birodarlar, kufr davom etishi mumkin, zulm davom etmaydi. Al kufru yadum va zulmu la yadum. Zulüm devam etmeydi. Bunlar kılıyapken zulmünü Allah gafildi bu ile işler mi? Ha? Bunlar kılıyapken zulümden Allah gafildi bu ile işler mi? Yok. Kim Allah'ını zalimge karşı ceza vermeydi dese
Allah'ın tanımadık hali. İmanını yengilavasın. Biz adamlarga zulüm kılıçtan korkamız. Şunun için hiç kimden korkmayamız. Bana şunun için. Çünkü Allah Ta'ala zulüm kımegenge zulüm kımeydi. Ve zulümünü berdavan buluşluğuna yol koymaydı. Özünün zatıge zulümünü haram kıyken. Şam'a yakınlaşıp kaldık buradarlar. Saval. Bir iş imkaniyetimiz var. Bir tek kişiye saval gibi imkan vereydik. Darzab meselelerde kimde saval var? Açasılar mı? Abdulaziz degan profil. Gapiring. Mikrofonni bosib gapirasiz. Ochilmadimi? Xo'p. Muhammad Kamol. Mikrofonu basıp yaparız. Assalamu alaikum ustaz. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ovaz izleştik. Allah kıdeyi adet bir kısa şükürler bulsun. Selamat bulayım. Duada biz dua okuturuyuk. Hazretim. Bo'ldi, bo'ldi. Hayajon bosilganda berasiz bo'lsin inshaalloh. Xo'p, Abdulaziz ochilibsiz. Mikrofonni bosib gapirasiz. Ya nima bo'lyapti o'zi? To'y va marosimlar haqida gapiring. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet. Alo. Ne bu böyle yaptı bunlar? Tahkim vakıyası, yapın. Assalamu alaikum, domla yaşmasız. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şu tahkim vakıyası, savadan baradı, bir vaxtlar, böyle 3 yıl, 4 yıllar var. Peki, imamların meclisi de, şunu yapar yansız imamlar ki. Hı-hı. Benim evvelki kredi yazıldığı kitaplarda okuyanımda şu tahkim vakıyasını, o da şu meclisi etkenizdik. Hani Amr ibn As'ı hile gel kılıp kürsatılgen. Ki Muaviye razıyallahu anh oldu, yenge halifeliydi, teşkil kıyken deyip eğitilgen. Bu şey kitaplardı. Hop. Benim savalım şuna ibaret ki şu vakıya hüttü siz eğitken de kılıp buran bir tarih kitaplarda kemegen mi deyip sormak istedim. Tarih kitaplarının hemmesi de var. Al-Bidaye ve Nihaya var. Tarihul İslam degan kitob bor, İmam Zahabiyniki, kim İmam Tabariyni At-Tarih degan kitoblari bor. Keyin Al-Milal va Nihal degan kitob bor, İbn Hajar Asqaloniyniki. Al-Isoba bor, bir qancha kitoblar bor. Hammalarida butun boshli hodisalarning rivoyati keltirilgan. Tarix bizni tarix ulamolarimiz ham
tarixni ishonchliroq saviyada rivoyat qilishlik uchun san'atlarni keltirishadi. Va Tabari o'zining tarixini yozar ekan, san'atlarni keltirar ekan, men keltirgan rivoyatlarning hammasi 100% sahih deb da'vo qilmaydi. Men keltirgan musnadning hammasi sahih va buni shartlarini shunday qo'ydim deyish Imom Buxoriyning uslubi. İmam Müslim'nin üslubu. Ular hadislerini toplarken sahih buluşluğuna kattık ihtimam kıyan şart koyuşken. Lekin Tabari tarihini rivayet kılarken, İmam Abu Davud sünnenini rivayet kılarken, İmam Tirmizi sünnenini rivayet kılarken elbette sahih bulsun degen şartını koymagan. Hatta İmam Buhari Tarihul Kebir degen asarı var. Uşa kitabını, asarını yazarken men keltirgen malumatlar hammesi sahih degan shartni keltirmagan. Butta usul qoidalar bor. Kitobni yozishdan ko'zlangan maqsad bor, oldin qo'ygan metodologiya bor. O'shani bilmaguncha kitobning maqsadini nima qilib bo'lmaydi? Uslubini tushunib bo'lmaydi. Shuning uchun Imom Tabari o'sha tahkim hodisasining rivoyatini keltirgan. 20 ga yaqin, 18 ga yaqin rivoyatni keltirgan. O'sha rivoyatlarning ichida Amr ibn As radıyallahu anhumanı, Muaviye radıyallahu anhularını hilegar, taht uçun harakat kıligen, undak kıyan, mundak kıyan digen rivayetlerini, sanatlarını keltirip koygen, sanatlarda rafızalar var. Onu sanat ilmiden haberdar adamlar acırat alaydı. Ular acıratıp ki yenge avlatka aytken, mana bu haber işansız, bu halkın içinde yürgen haber de, lekin işansız, mana bu haldar ishonchli, bunda falan ravi var, bu to'qiydigan odam, bu zaten Muaviyaga qarshi odam bo'lgan, o'shaning uchun bu gapni gapirgan deb keyingi ulamolar uni tahlilini, tahqiqini qilib berishgan. İmam Tabari nima uchun keltirgan desa, tarixiy omonat sifatida keltirgan hodisalarni. Tarixiy omonat. Masalan deylik, men soddaroq qilib aytay, Gitler yengilgan paytida o'zini o'zi otib tashlagan degan xabar. To'g'rimi? Xotinini zaharlagan, o'zini ottirgan xabar. Va shu xabarlarning ichida Gitler o'zini, ya'ni dvayniyini otib, o'zi boshqacha anaqa bilan qochib chiqib ketgan degan xabar ham bor. Men shu ikkala xabarni aytar ekanman, ikkalasi ham sahih, menga ishonavering degan gapni maqsad qilmayman. Men tarixda bo'lgan hodisalarda aytilgan gaplarni rivoyat qilaman. Men aytarken ben, meni qaysi gapim haqiqatligini taftish qilib topishga imkoniyatingiz yo'q. Lekin İmam Tabariynikini topa olasiz. Nimaga? İmam Tabari keltirgan rivoyatlarini meni gapim emas. Mana bu san'atdagi odamlarning gapi. Agar bu hodisaga shubhang bo'lsa, san'atni tekshirib ol degan ma'noda keltirib bergan. Shuning uchun islom tarixining san'atlari ya'ni islomning haqiqatini himoya qilishga xizmat qilgan. Nafaqat u mavzuda, boshqa mavzularda ham. Shuning uchun ulamolar aytadiki, qiymatu riwayati Tabari qiymatu sanadihi degan. Ya'ni Imom Tabariyning rivoyatlarini qadri, qiymati uning sanadida. Sanatni o'rganish kerak. Sanatdagi raviylarni tanish kerak. Tanimasdan turib o'qilgan ma'lumotingizni shunaqa ekan deb tarqatavorish islom haqida, musulmonlar haqida noto'g'ri ma'lumotni tarqatishga o'xshab qoladi. Muaviya radhiyallohu anhu zotan menga xalifalik kerak emas degan. O'zi rivoyati bor, uni ham Imom Tabari rivoyat qilgan. Menga kerak emas xalifalik, men Umaviylarning oxirgisiman. Usmon Umaviylardan Usmonning qonini talab qilishlikka haqliman degan. Hazrati Alidan shuni talab qilgan. Keyin bay'at beraman degan. Sen degan qotillarni menga berasan degan, qotillarni jazosini berasan, qasosini olasan ulardan. Usmonni kim qatl qildi? Hamma 500 ga yaqin odam bor. Ularning hammasini ushlaysan, orqasida 5000 odam bor. Hammasidan menga anaqa olib berasan qasos, keyin bay'at qilaman degan. Bu ochiq rivoyatlar turibdi. Keyinchalik Hazrata tahkim hodisasidan keyin tahkimda kelishuv bo'lgan 3 oyga kechiktirilgan. Urush to'xtaydi. 3 oygacha har kim o'zini joyida turib turadi, masalani mohiyatini keyin yana maslahat qilamiz deydilar. O'sha zamonni mansabparastlari, o'sha zamonda o'zi uchun hukmni
bo'ysundirmoqchi bo'lgan odamlar maqsadlariga erisha olmagan, Ali'ni o'zlari xohlagan gapni gapirtira olisha olmagan Ali'ga. O'shaning uchun uni kofir deyishgan. Hozir ham e'tibor beringdi. Bizni nima uchun yomon ko'rishadi? Ular xohlagan gapni gapirib bermaganimiz uchun. Abraham Moshe'ni xohlagan gapini gapirib bermaganimiz uchun bizni yomon ko'radi, bo'ldi. Tagini surishtirsangiz, o'zini ular aytgan gapni gapirsak, ulardan bo'lib qolamiz biz. Biz ulardan emasmiz-da, biz kitob o'qidik, biz san'at oldik, biz ulamolardan o'rgangan narsamizni gapiryapmiz. Biz Qur'onni o'zimizcha tushunayotganimiz yo'q, salafga, san'atga bog'lab tushunyapmiz. Bular o'zi tushunyapti, o'zidan o'zi. Ma'no chiqaryapti. O'zbekistonni hammasini kofir deb e'lon qilyapti Abraham Moshe. O'zi zotan O'zbekistonda hozir bitta stik chiqara olmay turibdi odamlar. Shunaqangi siyosatchilar. Ha bundan foydalanadi. Bu Miraziz Bozorov bilan bitta safdagi odam. Miraziz Bozorov O'zbekistonda stik chiqarishlik uchun tashalgan odam edi. Orqasidan Agneshkani qo'yishdi, Zafar Solijonovni, Nikita Makarenkolarni qo'yib harakat qilishdi. O'xshamadi. Undan keyin buni ham agon qilishyapti. O'shaning uchun tarix hodisalarini o'qiganda, o'rganganda bizda eng katta kamchiliklardan bittasi islom tarixi. Yo'q, Hazrat Rahimahulloh ikkita kitob yozdilar, umrlari qisqa bo'lib o'tib ketib qoldilarda, tarix masalasiga ko'p o'ylardilar. Tarixiy faktlarni keltirishimiz kerak derdilar. Haqiqatlarni yoritishimiz kerak derdilar. Hozir mana odamlarning ichida Hazrati Umar radhiyallohu anhu qizini ko'mgan degan hodisa juda mashhur. To'g'rimi? Butun mihroblarda aytilgan, butun da'vatchilar buni ta'sirli qilib gapirib berishgan. Lekin tagini surishtirsangiz, Hazrati Umarning qizlari ko'mganligi to'g'risida biror doni sahih rivoyat yo'q. Sihoh tis'aning birortasida Hazrati Umar qizini ko'mdi degan hodisa yo'q. Bitta o'sha shiyalarni qaysidir olimi rivoyat qilgan gap bor, shiyalarni gapini Hazrati Umarga nisbat berishgan. Zotan shiyalar Hazrati Umarni yaxshi ko'rmaydiki, Hazrati Umarni odamlarning ichida obro'sini tushirish uchun nima rivoyat topishsa tarqatishadiki, Hazrati Umarni na'udu billah rofizalar o'zining eshagini Umar deb chaqirardi. Bugungi kunda musulmonlarni eshak deyotganlarni rofizadan nima farqi bor? Nima farqi bor? Ularni qo'llab-quvvatlayotganlarni bu tiplardan nima farqi bor? Bular o'ylaydiki, o'lmaymiz. Bu aytgan gapimiz shunda qolib ketaveradi deb o'ylashadimi? Yo'q. Bizning iymonimiz komil. Bularning hammasining javobi bor. Hazrat Umar radhiyallohu anhu haqidagi tuhmatni tuhmat ekanligini maqola qilib qo'ydik. Juda ko'p odam aytdi, bu qatta bor. Ha, o'rganib taftish qilsangiz chiqadi-da, o'qimasangiz chiqmaydi-ki. Eshitib yurgan narsangiz ma'lumot quloqingizga qotib qolgan bo'lsa, u ma'lumot to'g'ri degani emas. O'shaning uchun Kant aytadiki, a priori degan nazariya bor. Odamlar noto'g'ri narsani shunday qabul qilib olishganki, juda ko'p odam uni to'g'ri deb o'ylaydi. Surishtirsangiz noto'g'ri. 2000 yil to'g'ri deb o'ylashgan narsalar bor fizikada. 2000 yil to'g'ri deb o'ylab kelishgan. Arastu aytgan, og'ir jism bilan yengil jism yuqoridan tashavorilsa, yerga birinchi og'ir jism tushadi degan. Buni hech kim tajriba qilib ko'rmagan. Shu bilan 2000 yildan keyin Galileo Galilei buni tajriba qilib ko'rgan. Yengil jism, og'ir jism bir xil tushadi yerga. Tajriba qilib, ilmiy asosda uni o'rganib ko'rmaguncha ma'lumotni gapiravermaslik kerak. O'shaning uchun montaj qilayotganlarni kimga o'xshatamiz? İmam Termiziyde rivayet kılıngan velati zinalarga o'xshatamiz. İmam Termiziyde Peygamber aleyhissalatu vesselam aytibdilar, musulmonning irziga, obro'siga tajovuz qilganlarda ochiq zulm qilgan, bag'iy, ochiq zulm qilayotganlarda velati zinolikning tomiri bor. İmam Termiziy, İmam Buxoriyning tarixli kabirida kelgan, İmam Bayhaqi Shu'abul Imonda keltirgan rivoyatni. Bu rivoyat sahih rivoyat. Hasan sahih rivoyat. Nima uchun desa, chunki u musulmonlarni obro'siga tajovuz qilyapti. Chunki u birodarlar Muoviyani mansabparast qilib ko'rsatmoqchi. Chunki u Hazrati Amr ibn Osdek sahobai jalilni yolg'onchi makkor qilib ko'rsatyapti. Xiylakar qilib ko'rsatyapti. Bu bo'lmaydi bu. Kim sahobalarni himoyasini ya'ni muhtojmas ularga, lekin shularni yonida ekanligini
ilon qilib, yo'q, bular to'g'ri odamlar desa, qiyomatda bular bilan birga bo'ladi. Tuhmatga qo'shilsa, ularni orasidagi ishlarga tiqilsa, qilichi bilan aralashmagan ishga tili bilan aralashsa javobgar bo'ladi. Shu hodisani imomlarga gapirganimda imomlarning ichidan ba'zilar menga e'tiroz bildirdi. İmamların içinden kattan oluyor yapsız korake bu gapni biz şu kungacha Amr ibn As hakkında şu gapni okuyanmış bu. Ki keltirmedim ben kattan o geldiğimi. İmam Tabari demeyi keltirgenini, kaysi raviler bitta hiyonat qilgan bo'lishi mumkinligini keltirmedim. Hozirgacha bu gapimni teskarisi ziddini aytgan odam chiqqani yo'q. Fakat eshitib yurgan amr ma'ruflariga suyanib, Amr ibn As shunaqa bo'lgan desa, unga biz ishonishga majbur emasmiz. Tushunarlimi mi? Tushunarli. U majlisni men boshdan oxirigacha eshitganman, qayta-qayta eshitib hayron qolganman. O'zim ochiqini aytsam, Muoviyani haqida boshida o'qiganimda, misol uchun, biroqlar shunaqa kredit yozuvida kitoblar chiqqan. Muoviya haqida faqat yomon o'ylab yurganman. U mansabparast bo'lgan bo'lsa kerak degan xayol kelgan ochiqini aytsam. Ushnaqangi xayol shakllantirishganda? Hadis va hayotni o'qiganimda fikrim ancha o'zgarganida. Hadis va hayotda Muoviya roziyallohu anhu da manoqiblari kelgan, shunda ancha yaxshi gaplar yozilgandi. Payg'ambarimiz degan narsa kelgan, endi miyam o'zgargan. Keyin u majlisida eshitganimdan keyin umuman o'zgarganman. Bu naqa gaplar ham bor ekan u yerda. Muoviya roziyallohu anhu kotibul vahiy bo'lganlar. Vahiy tushganda Zayd ibn Sobitga o'xshagan sahobalar ichida Muoviya yozishi bilardi. Unga ham payg'ambar alayhissalom vahiyni ishonib topshirganlar. Muoviya radhiyallohu anhu haqida jannat bashoratini berilgan odam. Ashara mubashshalarning ichida yo'qda, lekin faqat jannat bashorati 10 ta sahobaning ichida emas, boshqalar ham bor. Masalan, Bilol jannat bashoratini berilgan. Oysha onamiz sen bilan jannatda nikohim davom etadi, jannat bashorati. Fatima onamiz jannat bashorati. Jannatning sayyidalaridan Hadicha onamiz jannat bashorati, jannatning sayyidalaridan. Xuddi shuning singari Muoviya radhiyallohu anhu ga ham jannat bashoratini berganlar. Nima deganlar? Meni ummatimdan dengizlarda jihad qiladigan ummatim bo'ladi deb o'shalarning jannatini bashoratini berganlar. Muoviya radhiyallohu ham shulardan bo'lganlar. Bittasi Ummu Sulaym bo'lsalar kerak, yo Allohning rasuli men o'shalardan bo'lay deganda sen o'shalardansan deganlar. Ikkinchisi menchi deganda sen qolding deganlar. O'sha rivoyat Muoviyaga tushadi. Payg'ambar alayhissalom Muoviyani chaqirganlar. Bir odamni bor chaqirib kel deganlarida Abu Hurayra bo'lsa kerak. Chaqirgani borsa ovqat yeb turgan ekan. Kelib ovqat yeyotgan ekan, yeb bo'lib kelar ekan desa chaqir iloyo to'ymagur deganlar. Mana shuni misol qilib, shiyalar, rofizalar ana payg'ambar ham Muoviyani bilgan yomonligini mana qarg'agan deydi. Vaholanki payg'ambar alayhissalom sahobalarga aytardilarki, men sizlarga nisbatan qarg'asam, u duo bo'ladi deganlar. Sahobalarga nisbatan duo u. Masalan, ota o'zini o'g'lini urushadi-yu, sansiraydi, urushadi. U aslida otaning o'g'liga nisbatan duosi u. Mana shunga o'xshagan rivoyatlar bor, taftish qilib o'rganilsa bular chiqadi. Bu siyosiy harakatlar Muoviya radhiyallohu anhu haqlarida juda katta ishlar ko'tarilgan, juda ham katta. Masalan, Muoviyadan keyin kim bo'ldi? Yazid bo'ldi, Yazid. Yaziddan keyin kim bo'ldi? Marvon ibn Hakam bo'ldi. Undan keyin kim bo'ldi? Abdulmalik ibn Marvon bo'ldi. Abdulmalik ibn Marvonning 4 ta o'g'li bor, hammasi xalifa. Abdulmalik ibn Marvonning davrida Abdulloh ibn Zubayr xalifa Makkada. Mus'ab ibn Zubayr Iroqda, Abdulloh ibn Zubayrning ukasi. Yana havorijlar bor. Havorijlarga qarshi amir Muhallab ibn Abu Sufra. O'rta Osiyoni fath qilgan zotlardan bittasi. O'sha Qutayb ibn Muslimni kattalaridan. Mana shu davrlardagi tarqagan gaplarni bizga rivoyat qilyapti-da, o'tda havorijlar bor, Abdulloh ibn Zubayr taraf odamlari bor, Mus'ab ibn Zubayr taraf odamlari bor, Hajjoj zolim taraf odamlari bor. Bularni o'rtasidagi bo'lgan narsadan haqiqiy tozasini qanday chiqarib olamiz desa, san'at bilan chiqarib olamiz. Boshqa yo'l yo'q.
Biz amr-i ma'rufni ichida hissiyot bilan montaj qilingan, orqasiga musiqa qo'yilgan gaplar bilan dinni o'rgana olmaymiz. Bu faqat hayajon beradi odamlarga. Ma'lumot noto'g'ri bo'lsa ketdi. Ma'lumot to'g'ri bo'lsa, hayajon orqasiga musiqa qo'ysa, men bo'ldi qilaver deyman, gap yo'q. Ma'lumot to'g'ri bo'lsin. Lekin ma'lumot montaj bo'lsa-chi? Muoviyani yomon ko'rsatib qo'yadi. Ma'lumot yomon ma'lumot noto'g'ri bo'lsa, Amr ibn Asni noto'g'ri ko'rsatib qo'yadi. Sahobalarga nisbatan qalbida g'illi g'ashi bor odam ketdi. Ba'zilar Muoviya ummatning imtihoni degan. Kim Muoviyani yaxshi ko'rsa ahli sunna, kim yomon ko'rsa ahli bid'atga aylanib ketadi. Gap ko'p, menimcha sizning savolingizga shu yetarli bo'ladi. Do'stlar, birodarlar, bizda shom bo'ldi. Salomat bo'ling. Bizda shom bo'ldi. İnşallah kutamiz. Abraham Moshi. Müslüman bulsan demeyemem. Çünkü bilmiyemiz seni Müslümanlığını. Kaçan kalası yo ateistlerle hurucudan kim payda bulup kalasan. Yo Miraziz Bazarov'dan kim payda bulup kalasan. Seni bilmiyemiz. Müslüman ekelliğini kuruşkanımızda yaklaşamız. Yani sanki ruculatinge bulsa, hitap kılama. Erkek bulsan kuruşasan ben bile. Mekke'de ben ben. Hatırcam ol, bu da haram. Bir-birini uruş, bir-birini unaqa baqir chaqir yo'q. O'tiramiz. Erkak bo'lsang, men qo'limda kitob olib tushaman. Arabiy kitobni o'rtaga qo'yamiz. O'sha hadislar yatba'ani degan hadislaring bor-ku sen Rasulullohning hadisi deyapsan. Yatba'ani wasi'ahu kana musahiyan deyapsan-ku. O'sha hadislaringni taftish qilamiz. Ila abuabi jahannamni taftish qilamiz. Qayerda kelgan ko'rsatasan menga kitobda. O'tiramiz. Zobtul matnni ochamiz. Tahlil qilamiz. Buna hangi montaj qilib odamlarga musiqa qo'yib orqasiga hissiyotni urib o'zingdan bir narsa ya'ni yasama. Sanga aldanganlar zotan aldangan odamlar. Sog'lom insonlar, tabiati fitrati toza, ahli sunnani sharbatidan ichgan sog'lom ummat sanga aldanmaydi, mumkin emas. Ozgina fursating qoldi. 6 kunda ketarkansan. Sen viza olib kelganing to'g'risida ham xabar keldi Turkiyadan. Hamza bilan birgasan. Qaysi turdan kelganingni ham bilamiz. Agar kelmasang, men gastinsangga bostirib ham boraman lekin. Meni aqlim yetadi seni qidirib topishlikka. Uni qanga sharmanda bo'lmaginda yaxshisi kel o'zing. Kel, o'tirib gaplashamiz. U haligi da'volaring bikilib ketavermaydi-da, yopilib qolavermaydi. Bir paytlar nima degansan, ko'chaga chiqqan zoting boraman deganmisan? Mana keldik, bitta shaharda ekanmiz. Keldik mana bitta shaharda ekanmiz. Keldi kelchi. O'sha da'voyingda turibsanmi? Kel. Yo, bo'ldi menda. Bo'ldi bu. Meni Makkadaligimni ko'ra olmaydi, topa olmaydi deb kelib olganmi deng. Bechara. Fortichka yo'q senga. Qochadigan joy yo'q. Yuzma-yuz gaplashamiz. Shariat bo'yicha mahkama qilamiz xohlasang. Qo'l kesish masalasini gaplashamiz sen bilan. O'tiramiz. Faqat erkak bo'lsang bo'ldi. Gapinga yatba'ani degan hadisni top bera olmasang, unda seni qo'lingni kesishimiz kerak bo'ladi. Rozimisan shunga? Kutamiz unda. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.